Iye, Jugyonmi bu? Ana uni qara. Yashirin. Chunki u bu paytda bu yerda nima qilyapsiz? Bu juda ham mashhur kafe. Bu yerga kelishni yaxshi ko'ramiz. Bu yerda kimdir bilan o'tiribsanmi? Men yolg'iz kelgandim. Yolg'iz o'zing o'tirib sevishganlarning ovqatini buyurtirdingmi? Menga menyudan faqat shu ovqat yoqdi. Juda ham mazali deyapti. Shuncha narsa yeya olasan deb o'ylamagandim oldin. Yoqimli ishtaha. Qani qo'lga tushding. Unday qilma. Hay, bo'ldi, bas qil. Birovni sirini hurmat qilishing kerak. Yo'qda jentelmen ekansan. Hoy, jigarni sevgan yigiti. Namuncha uyalasan. Ha, juda ham uyalyapti. Unda qarab ko'raymi o'zim? Uchrashganimdan xursandman, yigitcha. Bugungi gal orqangizdan boshqa narsangizni ham ko'raman deb umid qilaman. Yoqimli ishtaha sizlarga.